Buni-chi, man bu yoqqa joylamoqchiman-da. Manimcha, to'g'ri ideya. Qalay? Man bu narsaga ilib qo'ymoqchiman. Qatga dedim, qatga dedim, man bunga dedimmi? Narsa ketadi deb o'ylayman man. Ye, чётко turdi. Mushuklarimni sharaqlatib tushirib yubormasmikin buni? Hamma narsa bo'lishi mumkin-da. Juda menga buni turish yoqmayapti. Yopishtirib yubor. Anu клей da yopishtirib yubor deysizlarmi? E, keyin qanaqa sug'urib olaman? Zo'r chiqqandek, vau, zo'r turibdi deyiladi. Bo'ptimi? Endi shaqildoqlarimizni ilib qo'yamiz. O, xazina. Mana shu fleshkalar kerak bo'lsa, menga murojaat qilaveringlar, ba bermayman. Я уеду в London. Oh my. Bera bera bera. Ajratation, ajratation. Iltimos, bir-biringlarni qo'yib yuboringlar. Всё, bo'ldi. Bilasizlarmi, men nimaga bu dekorni qildim? Chunki men esim pastda shuncha taqinchog'im borligini endi esladim. Bye bye.